Minecraft, lekin biz bugun teshik paypoq adashib ketdim. TNTlar portlatish challenge qilamiz. Do'stlar, men bilmayman bu yerda qancha TNT bor va mana shu portlash qanday qilib hosil bo'lganini videoni oxirigacha ko'rsangiz bilib olasiz. Videoga like bosib kanalga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Biz videoni yana boshladik. Demak, barcha-barchaga assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan men Vizer va yangi videoga xush kelibsizlar. Va boya aytganimdek, hozir biz mana ko'rib turganingizdek shuncha TNTni portlatamiz do'stlar. Bu oson bo'lmadi buni qurib chiqish. Mana ko'ryapsizlar shunaqa TNT va bismillahirrohmanirrohim. Endi ko'ramiz, kutamiz. Va yo do'stlar, yo bug bo'lyapti bu. Ko'rinmay qoldi. Yo bola, qaranglar. Yo telefonim yoyilib ketmasa bo'ldi, uni endi portlatguncha. Yo bola, buni qaranglar. Yo nima qilamiz endi? Telefonim portlab ketmasa bo'ldi. Buni qaranglar, hamma joyga sochilib ketyapti. Buni o'zingizlar takrorlashinglar, stop. Bola Minecraft qotdi, qotyapti. Buni o'zingizlar takrorlab ko'rishinglarni maslahat bermayman bolalar. Yo, bola portlab ketadi telefon. Do'stlar, bo'lishi mumkin emas, qaranglar, qotib qoldi. Umuman takrorlamanglar bolalar. Buni qaranglar, bo'lishi mumkin emas, qotib qolgan. Yo, nima qilamiz endi? Mayli, kutaylikchi, nimadir bo'lar. Xo'sh. Bu qaranglar, bolalar dabdalasi chiqib ketadi hozir hamma joyda. Portlab yo'q bo'lib ketishi ham mumkin. Qaranglar, bolalar, Minecraft shunaqangi qotyaptiki, mana bunaqa narsa chiqib qoldi. Mayli bolalar. Nima bo'lsa peshonamizdan ko'ramiz. Buni sizlarga ko'rsatishni maslahat bermayman. O'shaning uchun ham 5x da o'tkazib yuboraman. Va mana do'stlar, o'sha portlash hali ham qotib yotibdi. Yaxshi telefon portlab ketmadi. Boyagani qotish ham ketdi. Do'stlar, buni qaranglar, dabdalasi chiqib ketdi-ku buni. Men sizlarga aytyapman, slabi telefon bo'lsa buni sinab ko'rishni maslahat bermayman bolalar. Chunki dabdalasi chiqib ketadi telefonlarni bolalar o'ziniki. Yo bolalar, qaranglar. Dabdala bo'ldi. Telefon musor to'lib ketadi hozir. Bo'pti, hammaga xayr bolalar. Va mana do'stlar, qanday portlagani va nima bo'lganini o'zingizlar ham ko'rdinglar. Videoga like bosib kanalga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin va keyingi video qanaqa chiqishini o'zingizlar xohlasanglar kommentariyaga yozib ketinglar. Va bolalar, obuna bo'ling, bu juda ham zarur bolalar. Va hammaga xayr, hammaga omad. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.